Kendine de kalmak koyuyorsun. Damakan kelin kutlu olsun, ayağı tutsun, hizmetleri buyursun Kudayım. 2 jas baxtlı olsun. Kalbay Damakan, toylarımız bolgay. Ел күнімізге ағайын қарындасымызға нәсіп еткен. Өңгей, өшкей, тапқанларыңыз хәмише yaxshi kunlarda o'tsin. Damakan opa, dayım bilan birga qo'sha qoldim. Shu kelinni qo'sha qolgan birga eslardim. Xizmatlar buyurgan. Damakan kalbay, kellerim kutlu bolgay. Həmişə əlinizdən xizmətini görəyik. Quvonib o'tirg'aysizlar. Baxtli bo'lg'ay. Qalbay, Damakan, жастардың бақыты болғай, өніп өскен. Дастархандарыңыз жақсы күндерге жайылғай. Енді әлі тойларына кете берейік. Ажағам қызығымыз көре берсін. Алланың аты. Батыр ярқынса. Al aytdimi? Yengiz, Kudayım kelinler kutlu olsun, hizmetli buyursun, kaydım menen sen tengdey qattayıp sulardıń ıratın göteysen. Endi bizim aq toylarda oturbayım, Kudayım. Жақсы olsun, xizmetli bolsun ағайындарга да hemmеңizге. Baxtlı olsun balalar. Саламаттык кушаклап, бактылуу болайсың. Атаға кісі болсын, бақытты болсын. Həmişə yaxşı kunlaringizga keling. Dasturxonlarimiz to'ylarda Sizlerden Baxtlı olsun yaşlarımız. Yaşlar baxtlı olsun, hizmet versin. Baxtlı olsun yaşlar. Evet, baxtlı olsun. Elinize oyna kuruyu bir öyle gözler. Hemen yaşında toylarda bakın. Toylar olsun. Kolun kotorsan bol değil. Baxtlı olsun. Yaşlar bol değil. Hizmet versin. Toylar bakacak. Aynen. Aytdan, qoğular aydın lazım. Toylar toy olursun. Gelinin ayağı hizmet ediyorsun. Şimdi oğul toylarına göre oturmak nasip etsin. Oğlum sayradım, sayradım aklım buruşu ağayı. Sayradım mı? Olmaz toylar. Bak olmaz. Gelinin ayağı tutsun. Al baxtı olsun. Baxtı olsun. İlk yaş qoşqanlı qoşu qarı. Salamatımızdan baxtı olsun. Oqlavsın da qalmağay. Oqlavsın da qalmağay. Ovqatda yer vaqti bormi? Ay ovqatni men bilmayman, to'g'ri o'ldirib tutmoqlar. Ay bo'lar ay shu. Bo'lar, bo'lar, buni piyozlarni oling shunday. Naqshli kelin bo'psan ey. Cho'ng'ilib olib qo'ymay. Yarashibdi. Ey, uylaring nasib etsin. Keldim mama. Oh ya. Men Xudoyim bugunga o'tgay. Bolali chaqali bo'lib, xizmatlari buyurib o'tirgay. Xizmatlaringda. Xudoyim yaxshi o'tgay. Horma. Oyog'i tushgay, Oyog'i tushgay, Xudoyim. Kecha bitta sig'irimiz tug'ib edi, izidan o'zi yetib demaydingiz, ha? Men mayak börek demedim, yenge börek dedim. Yenge börek bugün salomatlik keladi, yengalarni qilman. Jo'ralar ister. Turun shahar aktiv. Can I, mom? Aldarmaxan, ellerim kutlu olsun. Daim xizmeti görsün, endiga şugullar ələ toyunda oturavergan. Baxtlı olsun ihtiyaçdan. Xizmeti buyursun sana. Hələsi söylüyor. Toylarım kutlu olsun. Daim gelinin ayağı düşsün. Gübürlü şübürlü bolup, günü bersin, hizmetleri bersin. Halbay bilen teň köreberip, teň gartaýyp. Guwançly günleriňizden şerigimiz. Kutlu bolsun. Kutlu bolsun ay toylarınız, Jani bolsun ay toylarınız. Merekege jarasadı gül jamalgan ay boylarınız. Merekege jarasadı gül jamalgan ay boylarınız. Au ay, au ay, ahau, ahau, ahay. Qazanыңда май қайнағасын, құманыңда яу шай қайнасын. Төріңде бөбеңдер ойнасын, және болғай тойларыңыз. Төріңде ақлық жаулық ойнасын, және болсын ай тойларыңыз. Ау ахай, ау ахай, ахау, ахау, ахай. Rahmat, salomat bo'ling. Assalomu alaykum, ulug' elu ilot. Mana shu qutlug' tabarak kunda Xolboy akamiz, Damaxon opamiz xonadoniga ish berma bazmiga kelgan mehmonlarning hammasini mana shuga taklif qilamiz. Qani qarmu qardoshlar, aka, opa, amma, xola, qo'ni, qo'shni hammani mana shuga taklif qilamiz. Hozir ish bermamiz, kelin salomimiz boshlaydi. Albatta nomingiz chiqqan paytda kelinni ko'rmanasini dasturxonga tashlab, kelinning salomini qabul qilib qaytaverasiz. Xolboy aka, Damaxon opa, to'ylar muborak bo'lsin. Mana shu kelinni xizmatlari bersin, topgan tutganlaringiz yaxshi kunga bersin. Endi kelinlar tarafdan olib kelgan ko'rpachamiz bor. Qarang yangajonlar, bitta ko'rpachani mana shu yerda qayn onasining qo'liga olib kelib berasiz. Bitta ko'rpachani olib keling. Dasturxondan olib keling, mana shu dasturxoningizdan tuz tortsin. Qayn otaning ko'rpachasini olib keling. Qani yangalar, mana shu dasturxondan qayn otasi tuz tortadi. Qani Xolboy aka, mana shu tuzni tortib, keliningizga duo qilib, mana shu ko'rpachani qabul qilasiz. Salomat bo'ling, omon bo'ling, yaxshi kunlaringizga qaytsin. Murodlaringiz muborak bo'lsin. Har kimning topgan tutganlari yaxshi kunga buyursin. Mana shu kichkintoylarni bir yerda olib turinglar. Kichkintoylarni salomat bo'ling, omon bo'ling. Endi burundiq ota-onasining ko'rpachasi bor. Burundiq ota-onasi qani? Burundiq ota-onasi, o'z salomat bo'ling. Ilohim mana shu o'g'il qizingizni xizmati bersin. Olib keling ko'rpachasini. Olib keling yangalar. Ko'rpachani qo'liga beramiz albatta. Keyin mana shu dasturxondan tuz tortasiz. Qani burundiq otasi, qani burundiq otasi? Yo'qmi? Salomat bo'ling, omon bo'ling. Endi dasturxonni kelinning oldiga yoyib qo'yamiz yangajonlar. Hozir mana shu kichkintoylarni olib turing, hammaning o'z nomi bor. Nomingiz chiqqan paytda shoshilmasdan kelinni salomini qabul qilib ko'rmanasini mana shu dasturxonga tashiymiz. Faqat hovliqmasdan, yangalar charchamasdan 2 marta egilib shoshilmay turing. Davlatbay aka, salomat bo'ling, to'ylaringizga qaytsin, murodingiz muborak bo'lsin. Qani, kelin bosh egilib qo'ying. Salomat bo'ling, omon bo'ling, qo'shganingiz bilan qo'sha qaring. Endi muzikalniy salomni boshlaymiz. Faqat iltimos, nomingiz chiqqan paytda borasiz. Eng birinchi qaynotadan boshlaymiz, eng oxirida kichkintoylardan tugatamiz. Endi salomni boshlaymiz. O'ng bo'lsin, to'ylar muborak bo'lsin. berilgan. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor, qabul aylang qaynotasi sizga salom yor yor, qabul aylang qaynotasi sizga salom yor yor. Allohga salomat bo'ling. Mana shu kelinni xizmatlari buyursin. To'ylaringizga qaytsin. Jamoat to'ylar muborak bo'lsin, xizmati buyursin. Mehr berilgan, o'g'il boqib kerilgan. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor, qabul aylang qaynonasi sizga salom yor yor, qabul aylang qaynonasi sizga salom yor yor. Jamoat to'ylaringizga qaytsin, murodlar muborak bo'lsin, yaxshi kunlaringizga buyursin. Omon bo'ling. To'ylaringizga qaytsin. Burundiq ota-ona tayyor tursin. G'oliblar yuribdi, burundiqman deb turibdi. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor, qabul aylang burundiq ota sizga salom yor yor, qabul aylang burundiq ota sizga salom yor yor. Burundiq onasi shoshilmay turing. Burundiq onasi. Voy. Shoshilmay turmadingizda. Otasi qani? Otasining ham ko'rmanasini tashlaysiz. Salomat bo'ling, qo'lingizga qaytsin. Endi burundiq onasi ikkiga tushasiz. Burundiq bolam deb tanlagan, oltin uzuk saylagan. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor, qabul aylang burundiq ona sizga salom yor yor, qabul aylang burundiq ona sizga salom yor yor. Salomat bo'ling, burundiq onasi to'ylaringizga qaytsin. Murodlaringiz muborak bo'lsin. Shoshilmasdan nomingiz chiqqan kelgan paytda keling. Shoshilmasdan hammaning nomi bor. Mehmon kelsa xush degan, mehmonxona bo'sh degan. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor, qabul aylang akalari sizga salom yor yor, qabul aylang akalari sizga salom yor yor. Qani qaynog'alar, ajag'alar, keling ajag'alar. Salomat bo'ling, marhamat. Kelamiz. Kelinni salomini qabul qilamiz. Ajag'alar, ajag'alarning hammasi kelin salomini qabul qilsin. Salomat bo'ling, to'ylaringizga qaytsin. Marhamat, to'ylar muborak bo'lsin. Rahmat, to'yingizga qaytsin. Qizil olmaning po'sti qolmasin kam ko'sti. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor, qabul aylang chechalari sizga salom yor yor, qabul aylang chechalari sizga salom yor yor. Qani qani chechalari? Olmaxon chechasining nomiga hamma paraxat tashiymiz. Olmaxon chechasining nomiga. Turkiyada rizq nasibasini terib yurgani Olmaxon chechangizning nomidan salomat bo'ling. Paraxat to'yingda qaytsin. Ro'mollari yarashgan, hamma ishga qarashgan. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor, qabul aylang ammalari sizga salom yor yor, qabul aylang ammalari sizga salom yor yor. Qani qani ammajonlar, xolalar tayyor tursin. Ammajonlar, salomni qabul qilamiz, ko'rmanasini beramiz. Ammajon, keling hammangiz. Ammalar to'ylaringizga qaytsin. Muloyim so'zdim ziyrak, bunday odamlar siyrak. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor, qabul aylang xolalari sizga salom yor yor, qabul aylang xolalari sizga salom yor yor. Xolalari to'ylar muborak bo'lsin. Mana shu kelinni salomini qabul qilasiz, ko'rmanasini beramiz. To'ylaringizga qaytsin xolalari. Murodlaringiz muborak bo'lsin. Qani xolalari hammasi kelsin. Kelin salomni qabul qilamiz. Duolardan tolmagan Salom salom yor yor, kelin salom yor yor, qabul aylang doyalari sizga salom yor yor, qabul aylang doyalari sizga salom yor yor. Qani doyilari, doyilari. Ayab bergan doyisi, kelinning salomini qabul qilamiz. Doyilar, ayab bergan doyisi, egiling kelin boshi, chiroyli qilib. Qani ko'rmanasini beramiz. Diydor qadrini bilgan, kibrikka mehr tergan. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor, qabul aylang opalari sizga salom yor yor, qabul aylang opalari sizga salom yor yor. Qani ajapalari, ajapalar, kelin salomni qabul qilamiz. Ajapalari, xudo opalar, qurdosh opalar, kelin salomni qabul qilamiz. Ajapalar, qurdosh opalar hamda mana shu xonadonning xudo qudag'aylari, kelin salomni qabul qilamiz. Yerga oyna qo'ndirgan, shoshgan suvni tindirgan. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor, qabul aylang yizdalari sizga salom yor yor, qabul aylang yizdalari sizga salom yor yor. Qani chezdalari, Islom, kelinning salomini qabul qilamiz. Jamila opa to'ylaringizga qaytsin. Munozara muborak bo'lsin. Har biri qo'rg'ondayin, tug'ishgan insondayin. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor, qabul aylang qo'shnilari sizga salom yor yor, qabul aylang qo'shnijonlar sizga salom yor yor. Qani qo'shnijonlari, albatta mana shu yerda Qo'ng'irotboy ojog'ingizga, Zoya chechangizga ham egilib egilib qo'yasiz. Qani Qo'ng'irotboy aka, Davlatboy qaynog'asi, ojog'a, Davlatboy ojog'a, kelamiz. Sochini suvlab taragan, qiz o'tganda qaragan. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor, qabul aylang qaynalari sizga salom yor yor, qabul aylang ukalari sizga salom yor yor. Qani qaynukalar, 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 kelin salomni qabul qilamiz chechangizdan. Ukalari, Uzun ko'ylak kiyganlar, yirib xizmat qilganlar. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor, qabul aylang singillari sizga salom yor yor, qabul aylang singillari sizga salom yor yor. Qani singillari, kelin salomni qabul qilamiz. Salomat bo'ling, to'ylaringizga qaytsin. Po'lat akangizga egilib qo'yasiz. Po'lat akangiz qo'shni ekan. Qo'shnisi Po'lat akangizga egiling kelin boshqa. To'ylaringizga qaytsin. Oshqozonlar qurdirgan, qo'y qo'chqorni so'ydirgan. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor, qabul aylang oshpozlari sizga salom yor yor, qabul aylang oshpozlari sizga salom yor yor. Qani oshpaz akamiz, oshpaz akasi, keling salomni qabul qilamiz. Qo'shni akalar, keling hammangiz. To'ylar muborak bo'lsin, to'ylaringizga qaytsin. Mana shu kelinga ko'rmanani berib, salomni qabul qilamiz. Akon xo'rozga don bergan, qizlar ko'rsa jon bergan. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor, qabul aylang bek yigitlar sizga salom yor yor, qabul aylang bek yigitlar sizga salom yor yor. Akalarimizni to'ylarida qaytsin. Kuyovto'raning do'stlari, qani kamera? Kuyovto'raning do'stlari, qani kuyov jo'ralar, kelin salomni qabul qilamiz. Kuyovto'ra shoshilmasdan, kuyovto'ra shoshilmaymiz. Kuyov jo'ralar, salomni qabul qilamiz. Qasam to'nlar kiygan. Salom salom yor yor, kelin salom yor yor, qabul aylang kuyov to'ra, sizga salom yor yor, qabul aylang kuyov to'ra, sizga salom yor yor. Kuyov to'ra shoshilmay turing, kuyov to'ra shoshilmay turing. Salomat bo'ling, omon bo'ling. Muhabbat mulkingga posbon bo'lajak, katta karvoningga sarvon bo'lajak. Mana shu ko'ngil degan bog'ingga bog'bon bo'lajak kuyov to'ra salomatga. Boshingiz yerga tekkincha egilib, egilib ta'zim bilan jibdan salom. Qani egilamiz kelin poshsha? Chiroyli qilib. Qani salomat? Salomat bo'ling, omon bo'ling. Kelinni ko'rmanasini beramiz, salomini qabul qilamiz. To'ylaringizga qaytsana. Salomat bo'ling, to'ylaringizga qaytsana. Yana bormi nomlar chiqmay qolgan azizlarimiz, o'pkalab ketib qoladiganlar bo'lsa, salomat bo'ling, to'ylaringizga qaytsana. Qadamlari yarashgan, har bir ishga qarashgan bugun to'yning xizmatida, to'yning ikkinchi seriyasida mana shu kelin salomga yarashgan bajalari bor ekan, ha? Bajalar guruhimi? Bajalarning hammasiga egilib, egilib ta'zim bilan jibdan salom. Qani bajalari? Qo'llarni ko'taramiz. Bajalar. Turibdimi? Bori kelaversin, shu yerda bori bormi? Hayitmurod akasi. Salomat bo'ling, to'ylaringizda qaytsana. Murodlaringiz muborak bo'lsin. Muloyimsiz, o'tkir, ziyrak bunday inson juda siyrak. Mana shunda Davlatboy qayn og'angizga, oshag'angizga egilib, egilib ta'zim bilan jibdan salom. Qani oshag'asi? To'ylaringizda qaytsana. Yana bormi esdan chiqqanlari? Hayitmurod akasimi? Bojami, salomat bo'ling, to'yingizda qaytsana. Turkiyada rizqini terib yurgandir. To'y xabarini telefondan bilgandir. Bir kun kelib, Xudo xohlasa mana shu kelin salom ta'zimingni beshik to'yda ko'rgaydi. Turkiyada rizq nasibasini terib yurgani Olmaxon chechangizga egilib, egilib ta'zim bilan jibdan salom. Farhod salomat bo'l, to'ylaringizda qaytsana. Qani Farhod? Qani kelamiz? Bugun 3 в 1 bo'ladi-da, 2 в 1 emas, 3 в 1. Ki kameraning oldiga. 10 ta o'g'il va 10 ta qiz ko'rgaysan, 100 yoshda yama nevaralar suygaysan, baxtlilardan baxtliman deb mana shu elatda yurgaysan. Albatta yana Olmaxon chechangizga, mana shu Farhod qayn og'angizga egilib, egilib ta'zim bilan jibdan salom. To'ylaringizda qaysin Farhod. Mana shu kelinning xizmatlari muborak bo'lsin. Buyursin ilohim. Duoga ko'tardi oltin bilakni, sizlarga tiladi yaxshi tilakni. Umrbod kelin pasha hurmat qil, mana shu yaxshilarni, mana shu Xolboy otangizga, qaynotangizga egilib, egilib ta'zim bilan jibdan salom. Topganini, tutganini to'yga degani, kelin emas qizim o'rni tutsa degani, qariganda ko'zim nuri bo'lsa degani. Damaxon onangiz qani, Damaxon opa qani? Salomat bo'ling, mana shu onangizga bir egilib qo'ying. Salomat bo'ling, omon bo'ling. Shirin so'zi vitamindan mazali, baland bo'lsin hamisha baxt iqboli. Shofyorlarning ichida bosh sardori mana shu yerda xizmat qilgan shofyorlarning hammasiga egilib, egilib ta'zim bilan jibdan salom. Qani shofyorlar? Bormi? Sen do'st emasmisan? Qani shofyorlar, kelamiz. Keling shofyorlari. Ko'rmanasini doddosini berib kelin salomni qabul qilamiz. Azim shofyor Mirzo, yana tashlaymiz. O't. Bugun borini sochadigan kun. Yana kim shofyor? Bir kungi reysni esdan chiqarib yuborasan. Salomat bo'ling, to'ylaringizga qaytsin. Yana bormi esdan chiqqanlari? Pochchasi, yezdasi, bojasi to'ylaringizga qaytsin. Mana shu kelinni xizmati bersin. Endi hammaning nomi chiqqan bo'lsa, o'pka arazgina yo'q bo'lsa, albatta mana shu kelinni betini ochamiz. Faqatgina yosh ulli bir onaxonimiz, otaxonimiz mana shu kelinni duo qilsalar, keyin albatta kelinni betini ochib ish bermamizni tugatamiz. Qani kim bor yosh ulli? Tafovut yo'q. Keling. Mana shu mikrofonga kelamiz. Bitta duo qilamiz, keyin mana shu Xolboy akamizni, Damaxon opamizning ham duolarini olib mana shu kelinni kuzatib qo'yamiz. Hurmatli mehmonlar, mana Xolboy bilan Damaxonning kelin olma to'yi, kelinning salomini olib o'tiribmiz. Rahmat, baxtli, davlatli bo'lsin. Xayr barakat bersin, to'y bo'lsin. 2 yosh baxtli bo'lsin, xizmat bergay elimize, Günümüzde hemmemize shunday to'ylar yetiraversin. Allohu akbar. Endi mana shu yerda chicha. Kisha keling. Menga qarang. Allo. Mine qaynim bilan kelinimi, kelinim qutlu bo'lsin deyman. Xudoyim salomat bilan kelinim baxtli bo'lsin. Xudoyim suyga kelsak to'ylar deb kelganmiz. Dasturxonlar to'yga yozilg'ay. Xudoyim baxtli bo'lg'ay bolalar, bolalarim. Rahmat, salomat bo'ling. Endi Xolboy akamiz ham bitta duo qilsa mana shu kelinni. Kamera to'yingizga qaytsin, kelamiz. Onasidan olamiz duoni. Onam menga Makka, onam sajdagoh. Duolarim men uchun eng buyuk panoh. O'zing ko'rib turibsan, o'zingsan guvoh. Otamni, onamni asragin Alloh. Ilohim, mana shu ota-ona, mana shu kelinning beshik to'ylarida ham diydorlashib o'tirish nasib qilsin. Damaxon opa bitta duo qilamiz farzandingizga. Hurmatli mehmonlar, hammangiz sog' bo'ling, to'ylaringizda qaytsin. Mana kelinim, balam baxtli bo'lsin bir umrga. Hamisha to'ylarga keling, to'ylarga boring. Balam qizim. Baxtli bo'lsin. Baxtli bo'lsin. Acaba Xudoyim kelinimning oyog'i Xudoyim aqtiq to'ylarında, sog'liq to'ylarında o'tirma hammamizga muyassar etsin. Xudoyim shuni xizmatini ko'rgaysin. Mana shu ko'zingizdagi yosh quvonch yoshi bo'lsin. Hayotingizdagi hamma to'siqni yuvib tashlab, yana 50 yil, 100 yil mana shu aka opalarimiz bilan diydorlashib o'tirish nasib qilsin. Xizmat qilsang obro'y tog' bo'larsan. Ta'zimda yur, keliningdan ko'rarsan. To'ylarimda Xudo xohlasa sen ham yanga bo'lib, boshchi bo'lib turarsan. Albatta mana shu to'yni ko'rish nasib qilmadi. Turkiyada yurgan Olmaxon chechangizga yana bir bor egilib, egilib ta'zim bilan jihatdan salom. Qani paraxat. Yana ko'pga tushding ha bugun. Voy, yana manzilda adashib ketdi bu. Manzilda adashib ketyapsan sen. Bir marta tashlading, ikki marta tashlading. Salomat bo'ling, to'yingizga qaytsin. Endi bo'ldi, kelin salomni tugatamiz. Endi duo qildik, yangajonlar egilib, egilib mana shu ko'rmanalarni olib, kelinni 10 qadamlar bilan, bismillahlar bilan xonadonga kuzatib qo'yamiz. Qani burundiğonasi, yo'lni boshlaymiz. Yangalar shoshilmay turing. Qani burundiğonasi? Burundiğonasi bugun egiz farzandi bo'layotganga juda ham hayajonlanyapman deyman ha. Men mana shu yerda Damaxon opamizga bitta shart qo'ygandim. Qanaqa edasiz? Chiqing 2 qadam oldiga. Bugun qaynonalik unvonlari muborak bo'lsin. Ilohim, beshik to'yda Xolboy akam bilan beshik tebratish nasib qilsin. Mana shu kelinga bitta shokolad yedirib qo'ying. Qaynona kelinni tili shirinlikday shirin bo'lsin. Dasturxondan bitta shokolad oling, konfet bo'lsa ham bo'ladi. Yedirib qo'yamiz. Albatta, keyin mana shu kelin salomni tugatamiz. Qani burundiğonasi. Yedirasiz ochib kelinga. Shunda qaynona kelinni tili shirin bo'ladi mana shu shirinlikday. Keling. Ana shokoladning dodasi keldi. Kelin qo'shsa qanday keling? Qaynonangiz boshda o'zingiz tishlab, keyin albatta mana shu kelinga yedirib qo'ying. Ilohim tillaringiz shirin bo'lsin, xizmati buyursin. Burundiğonasi, bugun juda ham hayajondamisiz deyman ha? Ya otasining yo'qligiga hayajonlanyapsiz. Endi ikkita rolam o'zimga qoldi deb kelinga ishni beramiz. Bir barmoqini moyga, bir barmoqini ungami, keyin bitta cho'rakni qo'ltigiga qo'yamiz. Ilohim tuzi, rizqi har doim baland bo'lsin. Moyday singib ketsin mana shu xonadonga, mana shu kelinni. Bitta cho'rak olib keling, qo'ltigiga qo'yamiz, bo'ldi. Shuning bilan kelinni kuzatib qo'yamiz. Salomat bo'ling, bitta nonni qo'ydingizmi? Omon bo'ling, ilohim tuzi rizqi nasib etsin mana shu xonadonda, mana shu kelinni baland bo'lsin. Qani egilamiz endi, endi burundoxonasini topamiz. Raddomdan kelsin, qani qayerda u? Qani burundoxona? Qizingizga yo'lni boshlang, kirgizib qo'yamiz. Har bir niyati yaxshining topgan tutganlar to'yga buyursin. Endi o'ynaydiganlar bo'lsa bitta ikkita qo'shiq paddeshka bo'ladi, o'ynaymiz desangizlar. kulgini tez keling. Davramizda shamoldan uchib yeling. Boshlaymiz o'yin kulgini tez keling ey. Davramizda shamoldan uchib yeling. Hay ukajon raqqosalarga qo'shib, hay ukajon raqqosalarga qo'shib, o'ynayman qiyshayib qalincha beling. O'ynayman qiyshayib qalincha beling. Qaltirar qaltirar qomatni qarang, bir joyda turolmas yuribdi alang. Qaltirar qaltirar qomatni qarang, bir joyda turolmas yuribdi alang. Hech bo'lmasa 300 gram azaylik. Dağdan aça daryo bo'lib tashali. Hech bo'lmasa 300 gram azaylik. Qaltir qaltirar qomatni qarang, bir joyda turolmas yuribdi. Qaltir qaltirar qomatni qarang, bir joyda turolmas yuribdi. Gencimlerin kaşında, ferenk romal başında, gencimlerin kaşında, özü neçe yaşında, şu kız neçe yaşında, kaygı ala başında, kaygı ala başında. Başına, tegirman Tegirmanı taşına, su geledi başına. Tegirmanı taşına, ağa yine gayla olsun, ağa canım gayla olsun. Oh, göz gideni yaşına, göz gideni yaşına. Haydi bakalım, öyle sayılmaz. Ha. Geldik ağamızı horlama. Ala göz boy boy boy, kara göz boy boy. Ala göz gel bere, kara göz gel bere. Perdivan, perdivan, perdivan geldi bana. Perdivana, perdivan, perdivan geldi bana. Neresi var yarımdır, yüreğinin derdi var. Oynattıran gayretli, yüreğinin derdi var. Söyle bana ey senem, kimdi sever yarısı? Ala göz boy boy boy, kara göz boy boy. Ala göz gel beri, kara göz gel beri. Ha, ha yaxşılar. İşte. Ala göz gel beri, kara göz gel beri. Ala göz boy boy boy, gayret boynu boy. Kara göz gel beri, ala göz gel beri. Ala göz boy boy boy, kara göz boy boy. Ala göz gel beri, kara göz gel beri. Ala göz boy boy boy, kara göz boy boy. Ala göz gel beri, kara göz gel beri. Ala göz boy boy boy, gel beri. Kishtaka mast bo'l. Salomat bo'ling.